Allah haqida yaxshi fikrlaring bo'lsin. Allohga nisbatan yaxshi gumonda bo'lgin. U mening Robbim degan. Eshigidan haydasa ham men unga boraman deb turib olsang. Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar. Sizdan birortangiz Alloh haqida meni azoblaydi, meni jannatga kiritmaydi deb o'ylamasin. G'afur va rohim bo'lgan Allohga iymoning bilan o'lim topsang. Ibn Moja va Termiziylar rivoyat qilgan hadisda Anas radhiyallohu anhu aytadiki, bir yigit hastalandi. U haqida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga xabar qilib, falonchi yigit xasta ekan yo Rasululloh deyishdi. Rasululloh ham yigit kim ekanligiga qiziqib, ziyorat qilish uchun yo'lga chiqdilar. Borib qarasalar, yigitning ahvoli yaxshi emas. Nafas olishi qiyinlashgan. "Bolam, o'zingni qanday his qilyapsan? Ahvoling qanday?" deb so'rabdilar. U ham "Yo Rasululloh, gunohlarimdan qattiq qo'rqyapman. Lekin Allohga ham qattiq ishonaman. Qattiq qo'rqyapman, shunda ham Allohga iymonim bor." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yuzlarini yonidagilarga qarata shunday marhamat qilib, "Shu qo'rqayotganingiz qo'rquv bilan olov bir joyda jamlanmaydi. Xavotir olmanglar" deb turar. Bu post yozish bilan, bir olimning gapini yozish bilan qaysidir vaqfga yordam bering, falonchi olimni haq ekanligini aytishing bilan yuzaga kelmaydi yigitcha. Bu yigit Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida yolg'on gapira olishi mumkinmi? U yerda bo'layotgan suhbatni Jabroil eshityapti, munofiqlik qila olmaysan. Gunohim ko'p yo Rasululloh. Shunda ham Allohdan umidim bor. Koshki butun dunyodagi yoshlar ota-onalarini, bor butlarini yo'qotsalar ham Allohga bo'lgan shunday umidlarini yo'qotmasalar. Koshki Allohni faqat Ramazon oyida eslaydigan g'ofillardan bo'lmasalar edi. Robbim Alloh deya olsalar edi yoshlarimiz. Koshki qizlarimiz, yosh qizlarimiz ham turmushga chiqmoqchi bo'lgan yigitga topinirjasina but deb cho'qingandek ko'ngil qo'ymasdan Allohning rahmatiga bog'lanishsa, ular ham qutulsa, insoniyat ham qutulsa, bu ummatning osiyolari bilan baxtli bo'lsa edi.